Navbatdagi ikincisi masalamiz glikolizga 4 molekula glukoza uchragan. Undan faqat 2 molekulasi kislorodli parchalanishga uchragan. Bunga sarf bo'lgan kislorod miqdori va to'plangan sut kislota miqdorini toping. Bizda demak bor ekan umumiy glukoza. Umumiy glukoza demak 4 mol. Mana shundan demak 2 molekulasi kislorodli parchalanishga uchrabdi. Degani ikkitasi chala parchalangan, ikkitasi to'la parchalangan degan. Glikolizga uchradi degani u ikkinchi bosqichda qolib ketdi degan. İkinci bosqichda qolib ketdi. Kislorodli parchalandi degani u ham ikkinchi bosqichni ham uchinchi bosqichni ham bosib o'tgan degan. Shunga asosan biz ikkita tenglama tuzamiz to'la va chala parchalanish uchun. Chala parchalanishni qisqa tenglamasini yozamiz. Bizdan masalada so'rayapti, sarf bo'lgan kislorod miqdorini va to'plangan sut kislota miqdorini toping debdi. Reaksiya tenglamasidan kelib chiqib ishlaymiz. Bizdan ikkita narsa. Demak, sarf bo'lgan kislorod miqdori to'plangan sut kislota miqdori. Shuning uchun reaksiyada glukozadan keyin so'ralgan narsani olyapman. Mana sut kislota. Xo'p, mana kislorod. Mana shularni olyapman men chala parchalanish bo'yicha. Demak, sut kislota faqat chala parchalangandagina to'planadi. To'la parchalanganda u sarflanib ketadi. Shunga asosan ishlaymiz demak. Bitta glukoza chala parchalanganda ikkita sut kislota to'planadi. Bizda ikkitasi chala parchalanib, ikkitadan nechta? 4 ta. Demak, bizda to'plangan sut kislota miqdori 4 ta. Keyingisi sarf bo'lgan kislorod miqdori. Bitta glukozani to'la parchalash uchun 6 mol kislorod sarf bo'ladi. Ikkita glukozani parchalash uchun nechta? 12 mol. Yoki 12 ta. Deymiz. Demak bizga javoblarni 2 ta deydigan bo'lsak A va B deb yoki 12 ga 4 javobi bo'ladi bizda. 12 mol kislorod sarflangan, 4 mol sut kislota hosil bo'lgan.